Toshkentda badiiy gimnastika bo'yicha jahon kubogining 3-bosqichi boshlandi. Nufuzli xalqaro turnir Sportni rivojlantirish vazirligi, Milliy Olimpiya qo'mitasi, O'zbekiston gimnastika federatsiyasi, qolaversa bosh homiy, O'z avtosanoat aktsiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda tashkil etilmoqda. Poytaxt Toshkentda har doimgidek jahon miqyosidagi musobaqalar yuqori saviyada o'tishi uchun bor kuch g'ayratimizni ishga solamiz. Mana ayni vaqt ushbu arenada dunyoning eng kuchli gimnastikachilari o'zlarining qiziqarli, hayajonli chiqishlari bilan qatnashib, kubok uchun bellashishadi. So'nggi yillarda Toshkent shahri jahon chempionati o'tkazilishi uchun qulay nuqtaga aylanib bormoqda. Bu yilgi musobaqada jami 15 ta davlatdan yetuk mutaxassislar ishtirok etishyapti. Turnirning dastlabki kuni Bolgariya, Qozog'iston, Ozarbayjon hamda O'zbekiston vakillari bilan o'tdi. Ular nafis chiqishlari bilan barchani o'zlariga rom etishdi. Qayd etish kerak, bu jarayonda O'zbekiston jamoasi tomoshabinlar tomonidan alohida qo'llab-quvvatlandi. Badiiy gimnastika bo'yicha ushbu musobaqaning homiylari va faol ishtirokchilari bilan uchrashib turganimizdan, shuningdek avtomobilsozlik sohasi rahbari janob Umrzoqovning aynan gimnastika federatsiyasi raisi etib saylanganidan juda xursandmiz. 1984-yildan beri Olimpiya o'yinlariga kiritilgan badiiy gimnastika barcha sport turlari ichida eng nafis sport turi bo'lib, e'tiborni tortib kelmoqda. Bu hammaga ma'lum. Sportni rivojlantirish vazirligi nomidan barchaga minnatdorlik izhor etaman. Dastlabki kun natijalariga ko'ra, birinchi o'rinni Bolgariya, keyingi o'rinlarni esa O'zbekiston, Qozog'iston va Ozarbayjon egalladi. Mamlakatimizda ilk bor badiiy gimnastika bo'yicha bunday keng ko'lamli turnirlar 2004 va 2005 yillarda o'tkazilgan. Yana 5 yil o'tib, 2010 yilda Toshkentda o'smirlar o'rtasida Osiyo chempionati tashkil etilgandi. O'shandan buyon poytaxtimiz har yili dunyoning eng kuchli gimnastikachilari bilan o'tadigan jahon musobaqasiga mezbonlik qilib kelmoqda.